Qani bismillah o'rtoqlar, bu tarafga o'tdik endi. Arzonroq yuk mashina esa changallar qimmat deganlarga ana xudo xolasa bu ham Xitoy Lavola ham yukni olaveradi, ham uzun ha aka. Tayyorlan kecha kechqurun tandirdan chiqdi deyaptilar. Qaranglar, yana yangi tayyor bo'libdi aka. Hi-Fi'ni passajirni kesib tayyorlangan, shunaqami? Bo'ldi. Yili 2007 52 tami nechtalik bu? 52 talik motor. Ko'rib turibsizlar a. 2.70 2.70 ga 1.5 yana. O'rtoqlar ko'rib turibsizlar, sostenasi. Bu shayda bitadimi? Dak. Metanlar bor. Nechtalik metan aka bu? 65 talik. Qancha yuradi endi unga aka? 150 bilan 210 yuradi. Mhm. Aka nima aybi bor mashinani? Aytavering. Lekin biz qo'yadi. Xudo xolasa uyalib qolmaymiz a. Обшивkalar qilingan, salonlari ham chiroyli chiqibdi mana. Ana. Kengina maza qilib minaverasizlar. Suv datchiklarigacha tayyor qilib qo'yibdilar. Xullas, Radiatorlargacha yangi qo'yib. Radiatorgacha yangi tekshirib olaverasizlar mana. Xo'p, ismingiz nima edi? Abdulaziz. Abdulaziz aka, nechi pul qilib beramiz? Bir kelishtirib, bir biz obunachilarga narxni ayting, bozordagi narxni qo'yavering. 5000 ga oltin o'tib beraman mashinani. Nimaga? 5 emas, 3 yo'q, bir 4larga berasizmi debmi? Yo'q, yo'q, to'g'ri emas, mashina xarajat katta qilib. Yo'q, o'rtoqlar endi otga o'xshab kishnab turibdi, ko'rib turibsizlar. 5 deyaptilar, tushib beramizmi? Xudo xolasa kelishtirib beraman, kelishsa yengilroq qilib. 4 4 ham olasiz, bittami bitmaydimi? 4,5 bilan 5 olasiz ish bitadi. Qo'y. Bo'pti, 2000 pulim bor. Nima qilamiz? Yo'q, hech narsa yo'q. 3000 puli bo'lsa, bir oyga rosa qila olamiz. Bir oyga 3000 bo'lsa variant qilib beramiz deyaptilar. Barter qilaveramiz, a? Levoga faqat. Damaschi bo'lmaydimi? Damas. Damas bor, a? Telefon raqam 99 99lik 213 213 70 70 00. 00. Ismingiz? Abdulaziz. Abdulaziz murojaat qilinglar. Dokumentlar joyida, o'sha hammasi qilindi, ha? Qayta jihaz hammasi bo'ladi, tayyor, chaqasi qo'limda. Bozoringlar bersin, ha? Xo'p, yonda ham bor ekan, bu boshqa akaniki-yu, lekin Ha, shu qo'ydirib qo'yibdi. 2007 Ha, sizdanida usta? Qanaqa aksiya? Kelingchi bir minutga. Salqinga borib olganlar, kelgilar. Aksiya bitta bundoq bir portletingchi bundoq Gapingizga bitta javob beringchi, qanaqa aksiya? Bitta aksiya qiling, xo'p. 5000 dan o'tib beramiz mana. Ha, o'shanda ham 5000 edi-yu. Ya endi u 5000 dan tevada bo'lgan ku. Bo'pti, bu 4.5 past bittami bitmaydi. Dangal, bir sanagan shitirdi. Ha. Qo'shadimi? Ozmoz qo'shsin berib yuboramiz. Pul zarur. Yili 7 bu ham, ha? 2007, 52 tami bu ham? 52. 52 talik Dongfeng ekan buni. Bu ham kesib tayyorlangan. Xudo xolasa hali yuk toshidikmi? Listlarni yo'q, ha, yangi listlarni ham qildik. Mana shu stilda qilingan 2.70 bu ham, ha? Yo uzunroqmi bu? 1.5 yana. 2.80 ekan o'rtoqlar bu. 1 tonna oshiq olaveradi yukni. Mana bu ham chiroyli qilib tayyorlangan ekan, ko'rib turibsizlar. Bir yarim tonnagacha olar ha? Mana salonlari ham akkuratni lyuks chiroyli qilib qo'yibdilar. Xudo xolasa 5 kam bor ekan. 4.5 atrofida sotilsa kerak, xudo xolasa. Endi so'raysiz. Mana shunda telefon ishlaydi, ha? Ishlaydi, ishlaydi. Tak, mana shu nomerali qichqi 394 374 03 30 93lik 493 47 77. Xo'p, bo'pti, 2000 puliga chiqarib berasizmi? Kelishamiz, ha. Ha, deyaptilar, kelishiladi. Oma aka, unaqa demovdim, deyish yo'q, xudo xolasa. Lafz javob. Lafz javob, ha? O'rtoqlar, olinglar uni variantga ham kelishaveramiz deyapti. O'sha nomer. Ismingiz nima aka? Anvarjon Anvarjon aka, dokumentlar joyida. joyida. Gen so'rab qolsa, Beramiz. bozoringiz bersin aka. Mashina, motor, pator hamma yo'q zo'r holatda. Sizga ham rahmat. Xo'p aka, xo'p. Tak. Mana kimdan aka? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamay yuribsizmi aka? O'zingiznikimi? Dehqonlarda o'rtoqlar Porter 2 Deluxe degan ekan. 1 tonnalik, 1.2 mi bu? 1 tonnalik-da. Yili necha aka? 2012. 12-yil kraskasi-chi? Kraska освежитель yo'q. Освежитель bo'lgan. Unaqa urilib, dumalab qilinmagan a? Yo'q, yo'q. O'zingiz buni yurgan. Necha yil bindingiz aka? Buni yaqinda olib kelgandim o'zi. Aha. Aha. Zarurat. Pul kerak bo'lib qolibdi o'rtoqlar. Balonlar zo'r ekan aka. Yangi. Yangi pul. 100 tadan ikkita gaz balon a? 280 bo'ladi aka bu. 285. 285 bo'ladi. Mana o'sha mana shu koreyskiy list deydimi? Koreyskiy o'zini zavodskiy. Zavodskiy lista. Qancha yurganmiz aka? 402 ming. 402 ming. Vidi yaxshi ekan o'rtoqlar bu. Xudo xolasa. Aka uyaltirmaydi. Ichi ham bir sirtiga o'xshagan yaxshimi? Motorlari Motor yangi bo'ldi. almashmagan motori. Yo'q, 133 talik o'zini zavodskiy motor. Yangi motor qilingan. Met propan nechta aka? Propanga moslangan motor. Ha, motor moslangan. Ha, tushunarli. Bortlik 25. Ha, bort qo'ygansiz, ha? Yangi холодильник bo'lgan. Ha, refrigerator bo'lgan ekan o'rtoqlar. Zo'r. Dokumentlari to'g'rilanganmi aka? Zakon. Qancha yurgan bu? 402 ming. 402 ming yurgan mexanik o'rtoqlar. Konditsionerlar ishlar, ha? Yo'q, konditsioner. Ishlamaydi. Kojini chexol qilib, chiroyli qilib qo'yishibdi. Xo'p. Kelishtiringchi aka, bir sotilib ketsin. 13,5larga. 13,5larga berib yuboramiz. Kelishamiz, a? Kam bor, xudo xolasa. Mana qarang, 7 ming qolsa-chi, bir 6 ming, 7 ming puli bo'lsa, turib berasizmi? Ajdani, pajdani so'ralsa. Safarga chiqadi bu. Shuni Ha, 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 ha. Pul naqdga ekan o'rtoqlar. Endi telefon qilinglarchi, naqdga so'rasangiz uncha-munchasiga qaramaslar balki. Bering telefon raqam. 99 94lik, 99lik 366 366 22 28. 22 28. Ismingiz nima aka? Burxoniddin. Burxoniddin aka, Burxoniddin aka, bozoringlar bersin. Generalni so'rab qolishsa-chi? Berayman. Beriladi. O'ziz nomizdami? Yo'q, general. Bitadi, xullas. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Так. O'rtoqlar, bilasizlar, Davron akada yana bitta repertuar, bu заводской aka. Заводской 2012. 2012-yil. 60 talik katta motor. 60 talik katta motordan ekan. Заводской, ha. Aha. Endi aka kraskasi bordir. Kraskasi bitta kapotda bor xolos, qolgan yeri top-toza. Qolgan yeri top-toza. Yuzak sepib qo'ygan xolos. Yuzaki sepilgan. Qolgan yerlar top-toza. Aha, dokumentlari chiroyli. Gen so'rab qolsa bittaveradi, beriladi. Xo'p, сиденье si bor aka? Ha, orqada salqin o'tirish bor. Mana ko'rib turibsizlar. 60 talik motor shumi aka? Katta motor, ha, 60 talik. Katta motor. Bu o'sha o'zini motori, almashtirib qo'yilmagan, ha? 60 talik katta motor o'zi. Расход yo'q, xudo xohlasa. Расход yo'q, motorlari qilib qo'yilgan. Xo'p, o'rtoqlar, bu furgon desa ham bo'laveradi, tepasi ochiq. Yuk furgon tepasi. Yuk furgon ekan. Nechta gaz aka? 80 talik. Qancha yuramiz? 250, 260 kilo. Aka, endi заводской narsa, ramalari butun, ha? Butun hamma yoq ko'ra olamiz. Aha. Dog'i yo'q hamma. Xo'p, Zararlanmagan, ishlab turgan mashina. Ishlab turgan. Necha uzunligi aka buni? 280 ga 1.55. Tepalari ham olinar ekan, temirlari, o'rtalar, ko'ringlar. Xullas, universal qilib qo'yishibdi-da. Tepasini bekitib olsa ham bo'ladi, olib qo'ysa ham bo'ladi, xullas. Tashgani ham bo'laveradi. Mol qo'y toshigani, xullas. Endi bag' Davron aka bilasiz, bozorga qarab narxni aytaverasiz, kelishtirib, el qator. 4200 dollar. Kesilgani puli. Ha, заводской mashina kesilgan 4200 kelishiladi. Kelishiladigan joy bu. Nomerni bering tez. 93lik. 93 261 261 29 29. 29 29. Davron aka deylar, dokumentlar joyida, Top toza hamma chiroyli qilib joyida. Kelishtirib beriladi. Mashina uyalib qolmaymiz aka. Yo'q, tayyor. Ajdaniyasi bormi? Yo'q. Endi hozir hozir kelishsa bo'ladi, joy bor. Bo'pti. Qulay-ku, kesilganda 5 ming. Men 2000 pulim bor, berasizmi? Beraveramiz. Beraverasiz? Unaqa demovdim demang. Yo'q, yo'q, beraveramiz. Bo'ldi, kelishib qolsa berilar ekan. Bozoringizni Beraveramiz, beraveramiz. bozoringizni bersin aka. Ha. Mana savdo bo'lyapti ekan, Davron aka. Bilmadim, endi keldim. Voy, 4,5 ming kam bor ekan. Tayyorlangan shekilli bor. Ha, kesdim. Kuzib. Ya, bu ham 2007 mikin? 2007 o'zi Hi-Fi o'rtoqlar. Sizlardanmi akalar? Ha, sotildimi? Yo'q, yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, videoga olib ketishibdi. Ko'ringlar. Yaxshi.